Birodar, qarzdorlarni qiynamang. Haqqoniy ravishda agar ular muhtoj bo'lsa, chiroyli holatda birodar, sen agar berolmayotgan bo'lsang, qiyomatda so'ramayman. Shunday o'rtog'garchilik bir duo qilib qo'ysang bo'ldi deng. Undan so'ramasdan qiyomatga qoldirib uni, qiyomatda ahvolini tang holatga keltirib qo'ymang. Yoki alo, ha, seni qarzing bor edimi mendan? Ha, bo'ldi, kechdim o'shanda. Deydi-da qo'yadi. Birodar, kechishlikni ham chiroyli suhbat bilan qiling. Keling, yana pul bering unga. Sen muhtojsan deng. Yana shuncha bering. Va bunisi ham oldingisi ham qarz emas, senga ehson deng. Nega? Nega deysizmi? Birodar, siz gunoh qilyapsiz. To'g'rimi? Sizni namozdan qarzingiz bor, ro'zadan qarzingiz bor. Allohni